Tushda homiladorlikni ko'rishning ta'birlari. Inson tushida homilador ayolni ko'rishi bu yaxshilikka ishora bo'ladi. Tushida inson homilador ayolni yonida ekanligini ko'rsa, bu kishining omadi kelib, katta pul yutug'iga ega bo'lishini bildiradi. Qiz bola tushida homilador ayol ko'rsa, bu uni farzandli bo'lish istagida ekanligini bildiradi. Agar qiz bola tushida o'zini homilador ekanligini ko'rsa, bu hayotida sevgi bobida omadi kelishini bildiradi. Yosh katta, keksa insonlar tushida homilador ekanligini ko'rishi bu bemor bo'lishidan darak beradi. Ayol kishi tushida homilador ekanligini va homilasi tushib qolganini ko'rishi bu ko'ngilsiz ish bo'lishiga ishora bo'ladi. Tushida hali farzandli bo'lmagan ayol o'zini homilador ko'rsa, bu uning oilasi mustahkam emasligini bildiradi. Shuningdek, inson tushida homilador ekanligini ko'rish bu qandaydir muammo tufayli tashvishga tushishiga, homilador insonni ko'rish esa bu noxushlik yuz berishiga ishora bo'lishini ham qo'shimcha qilish mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling va roliklarimizni ko'rishda davom eting.